Siz bilen bizni gözümüzde görünüp, biz yaşayarken muhitte mevcut bulgan alamlardan yana biri hayvanat alamıdır. Ularının hayatı varlığı için hayvanat alamı deyiladi. Bu alam hem özüge has Allah yaratken alamlardan biridir. Ana şu itibardan bizim dinimizde bu alam hayvanat alamiga özüge yaraşa alohida hukmlar sabit bo'lgan. Siz bilen biz mu'min musulmonlarga muomila odoblari joriy qilingan. Hayvonot olamining bizning zimmamizdagi haqlari belgilangan. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda hayvonot olamini turli hikmatlar yuzasidan ko'p marta zikr qilgan. Hatto ba'zi Qur'oni suralar aynan hayvonlarning nomi bilan nomlangan. Misol uchun Qur'ondagi eng uzun sura Baqara surasi deb ataladi. Baqara degani sigir degani. Bitta sura An'om surasi, chorvalar surasi. Chorva hayvonlari surasi deb ataladi. Yana bitta sura Ankabut surasi, o'rgamchak surasi deb ataladi. Boshqa bir sura Nahl surasi, asalari nomi bilan ataladi. Yana bir sura Naml surasi, chumoli nomi bilan ataladi. Boshqa bir sura Fil deb, filning nomi bilan ataladi. Albatta Qur'onni surasi nom bo'lgandan keyin buning ahamiyati bor. Buning ulug'vorligi bor. Bu narsaga Allohning e'tibor bergani bor. Va bu narsaga Alloh taoloning dinida o'ziga yarasha maqom borligini ko'rsatadi.